Undan chiqdi. Boy, kambag'al, savdogar, chorakor, hammol, mardikor deganlari bobaydimi? Davlat aslo tavakkalning mevasi emas. U ra'iyat, ya'ni xalqning g'uch irodasi. Shunga ham boshini qotirib o'tirsanmi ya uka? Xotining hali yosh, minilmagan toyshodek hurkovich. Oyim sekin jilovlab egarlab olganlaridan keyin halinday muloyim bo'ladi qoladi. Tirro beravordimi? Kim? Tarashaga o'xshagan qotma odam beravordimi? Ha, tanishingiz ekan. Qanaqa tanish? Tekin xo'ri. Barini yo'qotmoq istagim so'zim. Xullas, siz yomonlik deb atagan buzish, beamonlik deb atagan kuch mening o'zimman. Tohirjon, sizmisiz? Sizdan iltimos. Tohirjon, farzandlarimizni baxtsiz qilmang. Mening muhabbatim nimaga arzir? Nimaga arziydi yonib kuyganim? Mehr bu sunnatdir, mehr bu farzdir. Xudo sizni suysin xalqim, suyganim. Yangi yilda hamisha mehr va muhabbat, baxt omad sizlarga hamroh bo'lsin.